her 15 günde monitoring qilinganda, blok test qilinganda, bu blok testler maktabda her hafta bizde payshanba kuni muloqot bo'ladi. O'sha muloqotda bolalarning bilimi, tartibi, intizomi o'rganiladi. Avvalo birinchi o'rinda tartibdan keyin biz albatta bolaning bilimini, har haftalik bilimini o'rganib boramiz. Misol uchun, mana shu haftada kimlardir kam o'zlashtirdi, kimlardir ko'p o'zlashtirildi. Kam o'zlashtirilganlar bilan o'qituvchisi bilan birgalikda ishtirok qiladi. U barcha o'sha muloqotda barcha o'qituvchilar ishtirok qiladi. Barcha o'quvchilar ishtirok qiladi va muloqotda kim kam o'zlashtirgan bo'lsa, o'sha fanning fan o'qituvchisidan birgalikda bola javob beradi. Va o'sha fan o'qituvchisi ham javob beradi muloqotda. Nima sababdan shu hafta kam o'zlashtirdi? Keyingi hafta uchun bolaga motivatsiya beriladi. O'sha muloqotda bolaga qattiq gapirilmaydi. Sababi o'rganiladi. Nima uchun? O'qituvchiga ham va o'sha yig'ilishda o'quvchi bilan gaplashayotganda rahbar gaplashadi, maktab rahbarimi yoki maktab direktor o'rinbosarlarimi gaplashayotganda bolaga qattiq tanbih berilmaydi. Bolaga keyingi o'qish jarayoni uchun motivatsiya beriladi va bolaga keyin sen bu darajadagi o'quvchi emassan, sen ko'tarila olishni bilasan degan fikrni aytsangiz bolaga, bola o'sadi. Va keyingi haftaga shu bola o'z kamchiligini yo'qotishga harakat qiladi va yo'qotadi ham bu amalda biz isbotlanib ko'rganmiz bu narsani. Keyingisi har choragda testlar olinadi keyin yana. Xalq ta'limi vazirligi tomonidan monitoring uchun chiqarilgan buyruqlar bor. O'sha buyruq asosida u fanlar bo'yicha olib boramiz, ixtisoslashgan fanlar bo'yicha olib boramizda oyning oxirida ota-onalar bilan muhokama qilamiz keyin bu narsani. Har bitta muhokama qilingandan keyin har bitta fanda biz fanlar bo'yicha reytingni e'lon qilamiz keyin. O'qituvchilarni reytingini e'lon qilamiz. O'quvchilarni reytingini e'lon qilamiz. Reytinglar maktabda, zalda, maktabda, foyeda shu o'sha e'lonlar doskamizda qo'yiladi. Mana shu choraqdan mana shu reytingni bo'ldi. Da keyin o'sha choraqda yoziladi keyin nima yana kamchilik bo'ldi? Qaysi fanlarda? Ona tilidanmi yoki biologiyadanmi, ximiyadanmi, geografiyadanmi kamchiliklar? Ya'ni pastroq natija ko'rsatgan bo'lsa, o'shalarga berilgan topshiriq qayta o'shalar uchun berilgan topshiriqlar e'lon qilinadi keyin. Masalan, o'sha mavzular bo'yicha qaysi mavzularda mustahkamlab ishlash kerakligi bitta-bitta ko'rsatib o'tiladi. Har bitta fan. Bizda maktabda bu ixtisoslashgan fan ekan, bunga juda katta e'tibor berish kerak ekan, bu ixtisoslashmagan fan ekan, bunga e'tibor berish kerak ekan degan gap yo'q. Har bitta fan Xalq ta'limi vazirligi tomonidan qo'yilgan, vazirlik tomonidan belgilangan me'yor asosida har bitta fanga e'tibor juda alohida berilgan. U musiqa fan bo'ladi, u matematika fan bo'ladi, u jismoniy tarbiya bo'ladi. Hammasiga birdek e'tibor.